Bu joy yosh bolalar uchun bog', детский площадка. Mana bu Apatida yashaydiganlar uchun qilib berilgan. Qaranglar, itlar sayr qildirishadi, yerga eshik ekan. Manzaraga nechi? Bu tevalikda. Bilmayman, ataylab sun'iy qilishgan o'zlari, tevaroq. Manzara umuman mana shu chiroyli joy ekan. Полный nari tomondagi shahar ham ko'rinib turibdi. Bu yangi tushgan shaharcha. Atrofda boshqa bunaqa дом yo'q. Ya'ni 5-6 kilometr naryoqda. Eng kattalari mana bu tomonda bor-u, lekin bu ham ancha uzoq. Bularni nimasi yoqadi menga? Uy qurish yoqadi. O'zini ichi отдельный mahalla bo'ladi, atrofiga дом qurib, shaxsiy o'zini mashinasidan boshqa hech narsa nima qilmaydi, qo'ymaydi. Lekin yangi ekan, yaqinda topshiribdi. Bog'ini, joylarini. Va atrof dala. Полный. Shunaqa joyda yashasang, maza qilib yashaysan-da. Chekka bo'lsa ham.